Davomi. Qarang, oyog'i bezillayapti. Bu yorilganda tuyoq chiridi. Nekrobakterioz, ya'ni xalq tilida ko'proq tuyoq chirishi deyishadi. Bundan ko'pchilik cho'pon akalarimiz ham, oddiy xalq mayda boqadiganlar ham aziyat chekadi. Hech bo'lmasa, iloji boricha mana shunaqa зубной щётка dan foydalanilsa, 2,5 ga kelib boradi. Kuz, qishlar kuzatilishi mikroelementlar ham kamayib ketadi. Tuyoqqa nima qilib? Shundan yetkazib berolmay qoladi. Mana uchi qarang, shilin ishlar. Iloji boricha mana ko'pchiligimizda fanat yaqin ko'riladi mana bu yerda. Qizarib, mana bu yerda mana yiringlaydi. Oho, yiringlab ham qolibdi. Hozir bunga tamponlarni nimalarni o'rgatamiz, xudo xohlasa. Qo'y hayvon oyoq ostdan baribir. Ha, Aytolmaydi, tili yo'q jonzot. Mana уже tuyoq chirishi. Bu yuqumli, bir-biriga yuqib ketadi. Bitta qo'rada bo'lgandan keyin уже nima boshqalarga ham yuqaveradi-da. Mana. Ko'rdingizmi? Qo'y oyog'i oqsayotganda ko'rdim, hech narsa yo'q deyishadi. Mana зубной щётка da ishqaganda chiqyapti shu narsa. Teri, уже o'lgan teri уже taydan yangilanyapti-da. Hozir bu miskuporoz, ha? Miskuporoz. Endi bu masalan men obunachilarim ko'pchilik Azizbek miskuporozini yaxshi ta'sir qilmayapti deyapti. Formalin qarshi qo'shish kerak. Kuporosni esinglardan chiqarmaysizlar, 10 litr suvga 300 grammdan 500 grammgacha yaxshilab eritib olamiz. Miskuporos mana ko'k holatda bo'ladi akalar. Mana. Formalinni o'sha suvga 1 litr 1,5 litrgacha qo'shamiz. O'sha 10 litrga, ha. Siz hozir bunga 1 litr suv quyaylik. Ha, 1 litr suvga mo'ljallaylik. Taxminiy akalar, endi aybga buyurmaysan, taxminiy qilib sizlarga ko'rsatamiz. Bu yerda haligi taroziga tortmading, ko'rsatmading degan narsa bo'lmasin. Mana 1 litr bo'ldi, где-то. Mana bunga mana yana bir mana 30 gram deylik. 30 gram kuporosni oldingiz mana. Erityapsiz. Miq toza o'zimiz xo'zmaylar bo'lgan, oddiy toza miq. Buni biz buni hozir miskuporosini aniqlashdi. Soxtasi bilan tozasini aniqlashini o'rgatyapmiz. Bu ko'pchilikka xudo xohlasa foydali bo'ladi. Shuni doim tekshirib olishinglarni tavsiya beraman. Lekin chunki bu narsada foyda bermadi degan narsa bo'lmaydi. Shunaqa deyapti, foydasi bo'lmayapti ko'p. Buni tashlaysizlar, 3-5 daqiqa kutib o'tirasizlar. 3-5 daqiqaga. 3 daqiqa oradan vaqt o'tdi mana. Bu okисление beradi. Okисление beradi mana. Tushunarli. O'shaningizni anglatadi mana. Demak, buni haqiqiy nimasi bo'ladi haligi? Originali, tozasi okисление beradi. Zanglatadi, temirni zanglatib oladi. Demak, yaraga tushganda ham qandaydir reaksiya bildiradi. Effekt beradi. Effekt beradi. Effekt beradi. Demak, haligilar rang pashifkalari rang xolos ekan. Ha, rangi gap ochig'i bir endi sirlar bor, o'g'itni nima qilish boradi. Qani formalin qancha qo'shish kerak? 1-2 ho'plam qo'shing, 2-3 ho'plam. Yana ko'ring. Bo'ladi. Deydimi, qarang. Mana. Xudo xohlasa mana. Biroz holatga iloji bo'lsa mana shu yerga kirishini ta'minlaysiz. Bekorga men bu yergacha bo'lmasin demadim. Уже achishtiradi ham qo'ydi. Ha. Tek jonivor. Tek jonivor. Man sho'rlavering sizdan. Ha, desa suv quyib yuboraylik-da shunda. Mana. Bo'ldi. Endi shu mikroblarni o'ldiryapti. Ha, formalinimiz ko'proq shu yaralanib, u yerda quruq holat bo'lishi kerak-da. Siz chunki baribir hol go'ng kechadi, xohlaysiz, xohlamaysiz. Bu namni quritadi. Endi uni sal qurishini kutaman. Mana akalar endi tampon tayyorlab olamiz. Mana oddiy tampon deymiz endi. Mana Isabella mazi. Buni oyoq og'riqlariga, endi odamlar to'g'risi qo'liga ishlatsa ham bo'laveradi. Bu yaralarni bitkazib beradi. Mikroblarni tuyoq chirishlariga ham, bo'g'im og'riq manaqa joylari ham ishib qoladi, bilsangiz mana ko'rsating. Bunaqa joylariga ishib qolganda ham surkasa bo'ladi. Yaralarga ham, qo'ylarda yelini og'riydi, bilasizlar, tuqqandan keyin yelini og'rib qoladi. Yelinga ham kir sovunda yuvib turib bir qator. Keyin surkaysiz, 3 kundan 5 kungacha massaj qilib surkab yuborasizlar. Yelin og'rig'i. Yelin og'rig'iga ham. Endi buni biz tampon qilamiz mana. Ko'rib olasizlar. Taxminiyda bu o'sha kerak mana tampon. Buni primuzol degan dorimiz bor. Buni hozir yana boshqa kasalliklarga ko'rsatamiz, antibiotik. Primuzol ochamiz. Mana. Sana aytaylik. Mana buncha. Ha, Mana, aka. Mana bu bunday bo'ldi. Mana ikkovi aralashyapti. Aralashyapti. Endi bunga yana bitta sir, jicha kuporosdan qo'shasizlar. Yana jicha. Mana. Uchovini aralashtirib. Uchovsini aralashtirib. O'sha yara uchun, ha? Ha, yana uchun. Mana. Xudo xohlasa, endi yaxshiroq aralashtirib olasiz. Dala sharoitida endi. Tashqari gap chiqqanda o'zi anavi qo'lyapti-da, oqsoq solib turib. Yo'q, bu tashqarida hozir yuraveradi. Sal oqsa. Endi u yara sekin tuyoqqa o'tgandan keyin oyog'ini ko'tarib oladi. Ha, yurolmay. Mana bunday oyog'ini ko'tarib turaveradi. Hali menga ko'pchilik aytadi-da, oyog'ini yerga ko'tarib olyapti. U nimaga tuyoqni уже tagiga kirib ketdi u yara. Bakteriya. Уже tuyoqda og'rib kelyapti. Oyog'i yerga qo'ygani benzin deydi. Ha, ana. Yana chetchi bo'ldi. Xudo xohlasa. Orasiga qo'yiladi shu yara joyi. Ha. Bo'g'oz qo'y yotqizgimiz kelmayapti-da. Yotkizma bo'g'on. Yotkizmadinglar, mana qiladi demanglar yana. Bo'g'oz qo'ylik uchun yotkizgimiz kelmadi. Tampon. Сразу bint. Ha, ana. Ichiga bosib hozir. Aha. Bu 2-3 kun tursa ham bo'ladi. Iloji bo'lsa, har kuni bir mahaldan qilib tursa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Bint ham заказ ekan. Заказной bint. Va заказной. Böyle qo'yadi. Biz endi dehqonchasiga Ha, endi dala sharoitida. Qalada, ha. Eski perchatkalarni kiygizamiz, oyog'ini baylab qo'yaveramiz. Perchatkani kiyib yuradi paypag'ini. Уже oyoq davolashdi. Nimasi birinchi etapi. Azizbek kasallikni tashqi tomoni. Teri nimasi bo'ladi? Teri ustiga уже qilib bo'ldik лечения sini, muolajasini. Endi buni immunitetini ko'targani, qo'yni ham sal kayfiyatini ko'tarib, immunitetini ko'targani va teri ostidan kurashgani ham ukoli bor. Bor. Shunda Immunobazm degan preparatimiz. Ko'pchilik mana hozir yirik shoxli hayvonlar, ya'ni mollarda dermatit, yashur, o'sha nekrobakterioz, tuyoq chirishi ularda ham bo'ladi. Bu qo'ylarda mana og'izlariga chechak toshadi. И nekrobakterioz ko'proq yara kasallar, qo'tir kasallik paytlarida ham immunobaza yaqinroq kelib ko'rsatasiz. Immunobaza, ya'ni tarkibi ko'proq bu immunitetni ko'tarib, yarani ichki tomoni to'qimani rivojlantiradi. Bu yerda eng muhimi to'qimani rivojlantirib olsak, Xudo xohlasa, kasallikni yengib o'tib ketamiz. Kalendula ekstrakti tarkibida. И meglumin asetat anti immunitet ko'taruvchi. Qo'tirga ham kerak gap. Qo'tirga ham, ya'ni to'qimani rivojlantirishimiz kerak bu yerda. Qo'tir. Qo'tir ham bo'ladi, chechaklarda ham mana og'iz yara toshlarga, umuman badanni tashqi ichki tomondan chiqib keladigan yaralarga. Immunobaza Oching. 1 millilitri 30 kilo tirik vaznga. Qo'yimiz endi hozir o'rtacha 80-90 kilo. 3 millilitr qilamiz. Ha, 3 kundan 5 kungacha 3 grammdan qilinadi. Kuniga qilish kerak. Через день qilsa ham bo'laveradi. Через день Ha, qilgan kunora, yaxshida, hali kunora. Organizm o'zi ham kurashishi kerak. Kunora qilsa ham bo'ladi. Eshitib. Berish kerak. Hurmatli obunachilar, qizg'anmasdan chorvador, o'zingiz chorva boqmasangiz ham chorvadorlarga jo'natib qo'ysangiz, xudo xohlasa, foydali bo'ladi. To'ppa to'g'ri.